hurmatli tinglovchi yuk va tijorat ishlarini boshqarish fanining navbatdagi maruzasi maruza mavzusi tariflar va tashish kiri haqlarini aniqlash reja temir yo'l transporti xizmatlari uchun tariflar va yig'imlar ularni iqtisodiyotni rivojlantirishdagi o'rni temir yo'l yuk tashish tariflarini davlat tomonidan tartibga solishning maqsadlari va prinsiplari yuk tariflarining turlari belgilangan tartibda tasdiqlangan yuk tashish uchun va tashishda bajariladigan qo'shimcha ishlar va xizmatlar uchun undiriladigan haqlarni o'z ichiga olgan baho tizimlari hamda ularni aniqlash tartiblari temir yo'l yuk tariflari deb ataladi tarifga kirmagan qo'shimcha operatsiyalar va ishlarga to'lanadigan to'lov stavkasi yig'im deb ataladi yuk tashish tariflari davlatning iqtisodiy holatiga hamda turli korxona va mintaqa ishlab chiqarishlarning iqtisodiy bog'lanishlariga bevosita ta'sir qiladi yuk tashish sarflari ishlab chiqarish xarajatlarining va qariyb barcha iqtisodiyot tarmoqlari mahsulotlarinin bahosi tarkibiga kiradi masalan yoqilg'i sifatida ko'mir iste'mol qiladigan issiqlik elektr stansiyalarida ishlab chiqariladigan elektr energiyasining tan narxi darajasiga yuk tashish tariflari bevosita ta'rif qiladi yuk tashish tariflarining yuqori bo'lishi ko'mirning oxirgi bahosini o'sishiga bu esa o'z navbatida ishlab chiqariladigan har bir kilovatt elektr energiyasining tan narxi darajasini o'sishiga olib keladi temir yo'l transporti esa yuk tashishlarda juda katta miqdorda elektr energiyasi iste'mol qilinadi elektr energiyasini qimmatlashuvi esa yuk tashish tan narxini o'sishiga sabab bo'ladi yuk tashish tan tannarxlarini o'sishi o'z os navbatida yuk tashish tariflarini qayta ko'rib chiqishga majbur etadi shu sababli yuk tashish tariflarini to'g'ri tartibga solish xalq xo'jalik iqtisodiy va ijtimoiy hayotida katta ahamiyatga ega bo'lgan masala hisoblanadi o'zbekiston respublikasining temir yo'l transporti to'g'risidagi qonunning o'n moddasida temir yo'l transportida yuklar yo'lovchilar bagaj va yuk bagajni tashish tariflari yuk jo'natuvchilarning hamda yo'lovchilarning manfaatlari inobatga olingan holda davlat temir yo'l transportini boshqarish organi tomonidan o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasi tomonidan tayin etilgan tartibda belgilanadi xalqaro qatnovlarda tari, tashish tariflari o'zbekiston respublikasining xalqaro shartnomalariga muvofiq tayinlanadi yuklar yo'lovchilar bagaj va yuk bagajni tashish bilan bog'liq qo'shimcha ishlar va xizmatlar uchun shartnoma asosida haq to'lanadi deb belgilangan temir yo'l transportida tariflar yig'imlar va haqlar boshqa holatlarda shartnoma asosida belgilanadi temir yo'l yuk tashish tariflarini davlat tomonidan tartibga solishdan asosiy maqsad temir yo'li hamda temir yo'lining xizmatidan foydalanuvchi yuridik va jismoniy shaxslarning o'zaro manfaatlarini muvozanatini ta'minlashdan iborat davlat transport tariflarini tartibga solish prinsiplari quyidagilardan iborat bozor sharoitlarida xo'jalik yuritishga tariflarning tuzish tizimlarini mos kelishidan iqtisodiy asoslangan sarflarni qoplashni va foyda olishni ta'minlovchi yagona tuzilma va tarif tuzish tizimini o'zbekiston respublikasi hududida qo'llashdan yuk tashish turi bo'yicha ekspluatatsion xarajatlarni taqsimlashdan temir yo'l transporti xizmati har bir iste'molchi uchun bir xil va bir tekis bo'lishini ta'minlashdan bozor iqtisodiyoti sharoitida temir yo'l transportida quyidagi yuk tariflarining turlari amalda bo'ladi o'zbekiston respublikasining ichki qatnovlar uchun yuk tashish tariflari tegishli davlat baho tuzilma organlari tomonidan tartibga solinadi xalqaro yuk tashishlar uchun tariflar o'zbekiston respublikasining xalqaro shartnomalari asosida tayinlanadi bundan tashqari ustavning 43 bandiga muvofiq temir yo'li iqtisodiy maqsadga muvofiqlikdan kelib chiqib ichki qatnovlarda istisnoli tariflarni tayinlash yuk tashish bilan bog'liq bo'lgan temir yo'l shoxobchalariga vagonlarni olib kirib berish va olib chiqish manevr ishlari yuklarni tortish vagonlarni yuvish va dezinfeksiya qilish nomenklaturadagi yuklarni qo'riqlash kabi operatsiyalar uchun qo'shimcha ishlar va xizmatlarga majburiy haq stavkalarini tasdiqlash alohida yo'nalishlarda yukni haqiqiy yetkazib berish tashish uchun kira haqlarini hisoblash tartiblarini tayinlash huquqiga ega yuk yo'lovchi bagaj va yuk bagaj tashish bilan bog'liq bo'lgan qo'shimcha ishlar va xizmatlar uchun boshqa haq stavkalari shartnomaviy asosda tayinlanadi yuk katta va yo'lovchi tashish tezliklari uchun tariflar belgilangan tez buziluvchan yuklardan va hayvonlardan boshqa barcha yuklar uchun katta tezlik tarifi yuk tashish tezligiga qaraganda ikki baravar ortiq bo'ladi yuk tashish va katta tezliklar uchun kira haqi odatda eng qisqa masofa uchun undiriladi lekin transportyorda tashiladigan nogabarit yuklarga va yo'lovchi poyezdlariga tirkalanadigan bagaj va yuk vagonlarida tashiladigan yuklarga kira haqi haqiqiy bosib o'tilgan masofa uchun undiriladi hurmatli tinglovchi ushbu us maruza mavzusi bo'yicha berilgan asosiy ma'lumotlar shulardan iborat e'tiboringiz uchun tashakkur